Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun yana Timuriylar shajarasi mavzusida suhbat qilamiz. Bu suhbatimiz siz muxlislardan kelgan iltimos asosida Timuriy malika Gavharshod begim haqida. Gavharshod begim Timuriylar tarixida nihoyatda katta o'rin tutgan malikalardan biri sanaladi. Amir Timur'un farzandı Shohruh Mirzo'ning zavcası bo'lgan bu ayol haqida suhbatimizni davom ettiramiz. Tarixiy manbalarda Gavharshod begimning otasining ismi G'iyosiddin Tarxon deb ko'rsatilgan. Tarxon so'ziga shu yerda izoh berib o'taylik. Tarxon o'sha o'rta asrlarda Timuriylar davrida, undan avval Chingiziylar davrida ma'lum bir tabaqaga keng imtiyozlar berilgan. Misol uchun 11 ta gunoh chindincha yoki 9 ta yoki 7 ta mana shunday imtiyozlarga ular ega bo'lib, davlatda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Ya'ni soliq olishdan ham va juda ko'pgina yengilliklarga ular ega bo'lishgan shaxslar bo'ladi. Ya'ni asl zoda emas, qaysidir bir xizmati evaziga. Endi bu manbalarda keltirilishi bo'yicha G'iyosiddin Tarxonning Bobokalon, ya'ni bobosining otasi, balki uning ham otasidir, ya'ni Chingizxonni qaysidir bir o'lim chog'ida, jang paytida Chingizxonni o'limdan saqlab qolgan va mana shu Tarxonlar keyinchalik mana shu Chingiziylar davlatida, Temuriylar davlatida katta nufuzga ega bo'lishgan. Agar Boburnomani o'qisangiz ham, Boburnomada Tarxonlarning, Buxorolik Tarxonlarning va Samarqandlik Tarxonlarning aka-uka Tarxonlar o'rtasidagi nizolar, Timuriylar kimnidir taxtga chiqarishda qilgan harakatlar to'g'risida juda ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Demak, yana mavzuga qaytamiz. Gavharshod begimning otasining ismi G'iyosiddin Tarxon ismli shaxs bo'lgan. Gavharshod begim 1379-yilda tavallud topgan va 14 yoshida 1393-yilda Shohruh Mirzoga turmushga chiqqan. Ba'zi manbalarda 1388-yil ham keltirilgan, balki o'sha urf odatlar bo'yicha hali balog'atga yetguncha qiz bola baribir nimada saqlangan, to'y o'tkazilib ham saqlanib turgan paytlari bo'lgan. U Gavharshod begimning serfarzand ayol bo'lgan, 3 ta o'g'il farzand ko'rgan. Ulug'bek Mirzo, buyuk astronom, buyuk alloma, Boysunqur Mirzo va Muhammad Jo'ki ismli 3 ta farzand, o'g'il farzand va 2 ta qiz farzand ko'rgan. Gavharshod begim umri asosan Hirotda o'tgan, ya'ni avvalgi darslarimizda aytib o'tgandikki, Shohruh Mirzo Samarqand taxtiga Ulug'bek Mirzoni tayinlaganidan so'ng o'z poytaxti etib Hirotni tanlaydi. Aytib o'tgandikki, haqiqatan ham Shohruh Mirzo toat, ibodat va diniy kitoblarni o'qishni nihoyatda yaxshi ko'rgan. Gavharshod begim esa davlat ishlarida faol ishtirok etadi. Kimni qayerga hokimiyatni tayinlashda va boshqa masalalarda 1444-yilning adog'ida endi Shohruh Mirzoning nabirasi Gavharshod begimning nabirasi sanalgan Muhammad Sulton Qazvin, Ray, Qum viloyatlari hokimi bo'lgan Muhammad Sulton va birdan isyon ko'taradi. Muhammad Sulton isyon ko'tarish jarayonida Hamadon va Isfahonni egallab olgandan so'ng Sherozni qamalib qoladi. Aziz do'stlar, yana bir narsani aytib o'taymanki, bu hozir biz sanab o'tgan shaharlarning barchasi bugungi Eron hududida joylashgan. Albatta, endi bu masaladan so'ng Muhammad Sultonning bu isyonini eshitgan Shohruh Mirzo o'z nabirasiga qarshi qo'shin tortadi va bu qo'shin safida endi eri bilan birgalikda Gavharshod begim ham safarga otlanadi. Bobosining kelayotganini eshitgan Muhammad Sulton Sheroz shahrini qamalni to'xtatib o'zi toqqa qochadi. Albatta isyon bostiriladi va mana shu joyda Gavharshod begim mana shu nabirasi Muhammad Sultonni isyon qilishga undagan sayyidlarni qatl etishini qat'iy talab qiladi. Shohruh Mirzo xotinining bu talabidan boshqa yo'l topa olmaydi va uni qabul qiladi. Ana o'shanda dor ostida turgan sayyidlar Shohruh Mirzoni duoibat qildi deb yozadi o'rta asrlarning eng buyuk tarixchilaridan biri Abdurrazzoq Samarqandiy.
Bu safardan qaytish chog'ida 1944-yilda Shohruh Mirzo vafot etadi. Davlat ishlarida faol ishtirok etgan Gavharshod begim erining taxtiga kimni o'tkazish masalasida faol ishtirok etadi va bundan xabar topgan Abdullatif Mirzo buvisini hibsga olib, otasi Ulug'bek Mirzoga Samarqandga Shohruh Mirzoning vafoti xabarini yetkazadi. Ana shu orada endi bu Temuriylar o'rtasida juda katta jang ketadi, buni gapirib o'tganmiz. Samarqand taxtiga bo'lgan janglarni, Hirot taxtiga bo'lgan janglarni va Abu Said Mirzo, Miran Shohiy Mirzo, ya'niki Shohruh Mirzoning ukasi bo'lgan Miran Shoh Mirzoning nasldan bo'lgan Abu Said Mirzo, ya'ni Boburning bobosi Hirot taxtini egallab oladi. Keyinchalik Abu Said Mirzo Samarqandni ham egallab olganini aytgandik. Endi baribir bu voqealardan so'ng ham bir necha yil, hattoki 10 yilga davr vaqt o'tgandan so'ng ham Gavharshod begim mana shu siyosat bilan shug'ullanishdan tark etmaydi. Ya'niki nabiralarini ishga soladi, bir-biri bilan qarshi ularning o'rtasida fitna bo'lishi, ya'niki taxt uchun kurashishlarga undaydi. Va nihoyat bu bundan nihoyatda jazavaga tushgan Abu Said Mirzo o'zining yangasini, chechasini, ya'niki otasining nasldan bo'lgan, ya'niki Amir Temur nasldan bo'lgan Bobo Kalonining kelinini qilich bilan chopib tashlashga buyruq beradi. Endi tarixiy manbalarda 80 yoshda edi degan, bu 1457-yilda hisobga olsak, demak 78 yoshda bo'ladi-yu, lekin hijriy yil hisobida chaqqanimiz albatta 80 yoshdan oshgan bo'ladi. Shunday qilib Gavharshod begimning qisqacha tarixi mana shundan iborat. Gavharshod begimning o'zining vafotidan so'ng uni o'sha o'g'li Boysunqur Mirzo dafn etilgan dahmaga uni dafn etishgan. Gavharshod begim vaqtida qurdirgan o'sha dahma, o'sha yerdan maqbara, masjid bugungi kunda ham Hirotdagi eng ajoyib, noyob va nodir, nihoyatda chiroyli me'moriy obidalardan biri sanaladi. Aziz do'stlar, Zahiriddin Muhammad Bobur Hirotga borganida mana shu dahmalarni, mana shu me'moriy obidalarni ziyorat qilganini ta'kidlab o'tgan. Sizlarning talablaringiz bilan Gavharshod begim haqida qisqachagina ma'lumot bu. Barchalaringizga salomatlik tilayman. Bugungi kuningiz xayrli o'tsin.